Qorong'ulik abadiy emas. Nima deganingiz u? Kimga aytmoqchisiz? Go'rga ketsangiz, abadiy qorong'ulikka ketasiz. بالشدة هم النجحة. Ey, o'yin bo'lsin. O'yin bo'lsin. Tag'in nima мелочёвка lar yig'ib olganmisan bilan deb o'tiradiganlarni ursin нахуй xuddi. Ma xolang ko'tiga Otabek akam, men akam. عادينا. Nima bilan? Otabek akam, his qilishmayapsanmi? Otabek akam, his qilishmayapsan? Javob yo'qmi? So clap, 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 so clap. Yeah, whoa. Miss Shimmy Wanshi, everybody, I'm move. Za bugun biz sening kuning bugun. Bugun sening kuning, sening akalaringning kuni, Nurbek. Bugun Zarina xo'rla. Birinchi shartim. Birinchi shartim, azizam. Ammo bo'g'adigan narsa berma, nafas ololmayapman. Men tomog'ingni bo'g'adigan shart bermadim, sal osonroq, yengilroq qilib skochash kerak edi. Birinchi shartim. Сковородка ni skochlaysan mayog'ingga. Yordam beringlar. Ikkinchi shartim. Ammajoningni mayrigasiga. Keyingisi. Voy qonim. Kuldirmanglar bilan. Almashchilar, sikib yubordinglar. Bizda hamma gadaylar, bizda almaz olmaydi birov. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim, ikkita ko'zingga piyala skoch. Bugun faqat skoch sharti. Bugun faqat skoch. Keyingisi, Gulnorani skochlaysan mayeringga. Ha, bu yoningda emasmi? Keyingisi, mochachingni mayeriga ikkita skoch tortsa, mana ikkita tuxum osilib turadi. Keyingi shartim, amma Нахуй. Ket, skoch! Skoch meni ayamaydi. Bugun faqat skoch ber dedi. Похуй menga. Похуй, men skoch beraman нахуй. Skoch. Men skoch. Nurbek, skochman men. Men skochman. Нормальный shart. Skoch. Skoch.